Akalar, sizlar uchun 1, 2, 3, 4, 5 ta motor olamiz скидка narxlarda. Birinchisi 1 tonnagacha ko'taruvchi elektron муравей imiz, aka. To'rtta tumanka, ikkita asosiy hamda bitta chiroqlar bilan jihozlangan. Bort размер 1.80 ga 1.30 qilib ishlangan. Ikkita yonida o'zini alohida тяга lari ham mavjud. Balon размер lari esa 5 ga 12 qilib ishlangan. Salon qismlarini bemalol o'zini ko'rish mumkin. Moshina rul, задний kamera, qish uchun o'zini alohida pechka hamda tepada люк, magnitofon, kolonkalari ham mavjud. Ikki kishi bemalol o'tirib keta oladi. Akkumulyator 75 amperli akkumulyatordan, oltita miya motor, 1800 vattli горный miya motorlar bilan jihozlangan. Ikkinchisi, bu ham bemalol 1 tonnagacha ko'tara oladi. Salon qismida почти farqi yo'q. Faqat buni borti sal balandroq, keyin miya motori 2000 vattli miya motorlar bilan jihozlangan ekan. Ikkovi ham bemalol 1 tonnagacha ko'tara oladi. Keyingilari 600 kilogrammcha ko'taruvchi elektron муравей lar. Akkumulyator 6 tali, miya motor 1200 vattli, akalar. Buni ham ichiga bemalol kishi o'tirib keta oladi. Ikkitali fara, tepada o'zini alohida bitta led chiroqlari. Bunda ham pechka, ventilyator, tepada o'zini alohida luklari bor. Bular narxi 600 kilogramm 1100 dollar. 1 tonnaligimiz esa 1350 dollarga, 1300 dollar. Komplektida esa, akalar, balon ключ, домкрат, запаска balon hamda o'zini alohida kiyib yurgan jiletlargacha mavjud. Bemalol pastki nomerga aloqaga chiqishni mumkin. Vodiy bo'ylab доставка xizmatlarimiz mavjud.